Assalomu alaykum hurmatli azizlar, biz Madina shahridamiz. Alloh hammaga nasib qilsin shu joylarga kelishlikni. Madinani eng go'zal joyi bu shubhasiz bu Masjid-i Nabaviy. Masjid-i Nabaviyning eng go'zal joyi esa bu mana shu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ravzalari. Rasulullohning qabrlarining ustida joylashgan mana shu ko'k gumbaz. Mana shu ko'k gumbaz ostida ham payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom va ham Hazreti Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu va Hazreti Umar roziyallohu anhu yotibdilar mana shu ko'k gumbaz ostida. Bu yonidagi ushbu gumbaz esa Hazreti Usmon roziyallohu anhuni mehroblarini ustida turgan gumbaz. Mehrobi Usmoniy deydi. Hazreti Usmon Hazreti Usmon roziyallohu anhuni mehroblariga qurilgan, ustiga qurilgan gumbaz. Hop, e'tibor bergan bo'lsangiz, men e'tiborlaringizni bir joyga jalb qilmoqchiman. Mana shu ko'k gumbazning ustida quyidagi tuynukni ko'rish mumkin. Buni shubak deydi arab tilida, o'zbek tilida deraza degan. Ochiq tuynik. Mana shu tuynik to'g'ridan to'g'ri Rasulullohning qabrigacha ochiq. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning qabrlari bilan osmonda o'rtasida mana shu tuynik o'rtada vosita. Buni tarixi bor o'ziga yarasha. Rasululloh vafotlaridan keyin Madina ahli qattiq qahatchilikka uchraydi. Shunda Madina ahli Oysha onamizning huzurlariga kelib buni shikoyat qilishadi. Oysha onamiz aytadilarki, Rasulullohning qabrlarining ustidan to osmon ko'rinib turishi uchun bir tuynik ochinglar deb buyuradilar. Oysha onamiz. Va mana shu tuynik ochilgandan keyin qabrlaridan to osmongacha tuynik ochilganda Madina ahlining ustiga yomg'ir yog'ar ekan. Bu ham payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning bir mo'jizalaridir. Zotning barakotlaridir. Va mana shu tuynik ana shu Oysha onamiz ochtirgan tuynik. Oysha onamiz ochtirgan tuynikka to'g'ri turadi, ya'niki ro'para turadi. Shunda Rasulullohning qabrlari bilan osmonda o'rtasida to'siq yo'q. Mana shu tuynik orqali osmon ko'rib turadi. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning barakotlaridan bir mo'jiza bo'lgan ekanda. Bu zotning mo'jizalaridan. Alloh rozi bo'lsin. Hammamizga nasib qilsin shu joylarga kelishlikni. Va vaqtiki hozir ham Madinada istisqo namozi o'qiladigan bo'lsa, mana shu tuynik ochib qo'yilar ekan. Mana shu tuynik ochilsa, Madina ahlining ustiga yomg'ir yog'ar ekan. Alloh hammalarimizga shu joylarni ziyorat qilishni nasib aylasin. Salomat bo'linglar.